Ozi ba'zi shu haromni ham yumaloq yastiq qilib o'zlariga halol qilib oladigan ba'zi bir odamlar bor ekan. Fatvoni bunday aylantirib o'zlariga to'g'irlab oladigan. Nafsga to'g'irlab oladigan. Masha foiz sudxorlik haqida gap ketganda, ya bittasi qilaver, baribir unga tirichilik qilmaysan, uyga ro'zg'orlik olmaysan, elektr tokka, benzinga ishlatib yuborasan. Degan boshqasiga sheriga fatvo berarmish. Yemese bo'ldi ekan, bu benzinga ishlatib olsa bo'lar ekan, yoki tokka ishlatib olsa bo'lar ekan. Bu nimaga o'xshaydi bilasizmi? Harom narsani xila qilib o'ziga halol qilishlik Alloh taolo shanba kuni yahudiylarga ov qilmaydi degan, to'g'rimi? Uni shanba kuni to'rlarini tashab qo'yishardi, daryoga mi, dengizga mi tashab qo'yishardi, yakshanba kuni tortib olishardi. Nimaga desa, yo biz shanba kuni ov qilmadik, mana yakshanba kuni qildik. Allohni oldamoqchi bo'lishdi ular. Shanba kuni to'r qo'yib, yakshanba kuni tortib. Alloh nima qildi? Kunu qiradatan xosin. Xor bo'lgan maymunga aylaning dedi. Tarixda bo'lgan yahudiylar maymunga aylanib ketgan. Bir-biriga xor bo'lganida shu maymuncha gaplashib bo'lgan bu narsa. Nima shunaqa qilmoqchimi, shundan izdan bormoqchimi? Shunaqa taqdir kerakmi ularga ham dunyoda? Shunga o'xshagan. Allohning dini bilan o'ynashib bo'lmaydi. Ba'zi birlarga bo'lmaydi desangiz, yana boshqa domlaga boradi, domlalar qolmaydi, bitta bo'ladi degan domla eng yaxshi bo'ladi uni nazrida. Endi bilmayman uni qayerdan topgan kim biladi. Shuncha falonchidan eshitdim, pistonchidan eshitdim. Shunaqa gaplarni ham hammasiga ishon bo'lmaydi azizlar. Rostdan u gapirganmi yo nomidan tuhmat qilib gapirib yubordimi? Ba'zilarda boshqalarga nisbatan gumon boradi, ish shuni devordimi deb shayton darrov uni qayirib yuboradi. Shuning uchun ma'lumot qayerdan eshitgan, rostdan eshitganmi buni bilish kerak.